No, ben o'zlari ko'rdinglar, raqib himoyalandi. Biz hujum qildik. Lekin hisob o'zimiz qolmadik. Bu vaziyat haqida gapirmayman. Har doim aytishadi, gol bo'lmasa ham g'alaba bo'lmaydi deb. Ko'p vaziyatlar yaratganimiz bilan raqib ko'pchilik bo'lib himoyalandi. Biz ularni bugungi o'yindagi rejasini buza olmadik. Bundan tashqari raqib darvozabonni ham takta o'tish kerak, juda yaxshi harakat qildi. O'sha uchun bugungi qahramonlar bunyodkor jamoasi raqib darvozabon. O'yinda fikrimcha. Kimda qanday savol bor, marhamat. Bu stadion sharofatda sportchi Amit bo'ldi va Ukray jo'lardan zarbalar bir darvoza yonidan o'tib ketgan bo'lsa, qolgan aksariyati samoga qarolsadan oltinga tushib ketdi. O'sha vaziyatlar haqida fikringiz va umuman futbolchilar darvoza yaqinidan zarba berganda to'p osmonga qarab ketish sababi nima deb o'ylaysiz? Bu bugungi aytmagan bo'lardim, hamma zarbamiz yuqoriga ketdi deb. Lekin bugungi o'yinda ta'kidlagan edik, yigitlarga ko'proq zarba berishdi i standart vaziyatlardan unumli foydalanishdi. Shunga qaramasdan hozir aytib o'tdim, zarba beradigan vaziyatlar ko'p bo'ldi, ba'zida zarbamiz noaniq ketdi, ba'zida raqib yaxshi to'sdi zarbalarimizni i darvozabon yaxshi harakat qildi. Agar biz birinchi bo'limda yoki ikkinchi bo'limda ham bitta darvozaga to'pni aniq yo'llaganimizda bugun hisob menimcha boshqacha bo'lardi. Chunki biz bunyodkor jamoasini rejasini bilardik, bugungi o'sha tempni tushirish, himoyaga ko'proq e'tibor qaratish, imkon bo'lsa qarshi hujumlarga o'tish o'sha ularni rejasi bo'yicha ketdi. O'sha uchun biz ularni buzish uchun rejasini raqibni darvozasiga to'p kiritishimiz kerak edi. Lekin futbol ta'kidlab o'tishim kerak, yigitlarga rahmat, kurashdi, xohladi, buni e'tirof etish kerak. İyi vaziyat yarattı. Kimde kadar sevap var mı? Bana Brezilya'daki yeni oyuncumuzda doyum zamiyle güçlü yapsız. Omatsız transfer mi yok? Kandaydı bir muamması var mı? Yüz kanka muamma yok. Omatsız transfer olmaz. Omatsız transfer edip eğer cemalı oyunu bu neticesi olmasa kalmasın yetişmek. O'sha uchun bitta o'yinchiga urg'u bermaymiz, imkon qadar bugun ham yordam berishga harakat qilish kerak. Ну, bizda futbolga ko'nikish kerak. Unga ko'proq bo'sh zonalar kerak, yaxshi paslarni berish uchun. Raqib bunchalik himoyalanganda, har qanday mahoratli futbolchiga ham qiyin bo'ladi. O'sha uchun bizda olingan o'yinchilar ko'pchiligi yaxshi, imkon qadar foydalanishga harakat qilamiz. Maydonda kim yaxshiroq bo'lsa, o'sha uchun o'shalar o'ynaydi. O'tgan o'yinda ham, oxirgi o'yinlarda ham bir vaziyatda o'ynaydigan o'yinchilar bundan yaxshiroq edi, o'sha uchun biz uni zaminaga ushlab turamiz. Hozir urg'u beryapsiz, legioner zaminada bundan ham boshqa o'yinchilar bor. Ular ham zaminada o'tiribdi. O'sha uchun bitta o'yinchiga urg'u berish manimcha bu noto'g'ri. O'tgan o'yinda ayrim 23.5 soatga muddatda juda ajoyib o'yin qilib 4 ta golni urib tashlash haqiqiy narsa qilib ko'rganday bo'ldikda. Bugun qanaqadir shuni shijoat yetishmadi yo qandaydir raqib unga yo'l berdi. Bu raqib ko'rdinglar ko'proq himoyalandi. Olmaliq jamoasida ochiq o'yin bo'lgan edi, o'sha uchun ham hisob yirik, ko'p gollar bo'lgan edi. Bugun ochiq bo'lmadi. Bunyodkor jamoasini ko'rdinglar, o'sha bir kishi kam bo'lib qolganda ham 8-1 sxemasiga o'ynadi. Bu juda qiyin. Chunki judayam baland bo'yli o'yinchilarimiz bizda yo'q. O'sha havodan oshirgan to'plarni darvozaga yo'llash. Shunga qaramasdan Boburda Oybekdagi momentlarda darvozabonni taktikada o'tdim, juda yaxshi harakat qildi. O'sha uchun biz o'yinimizni ba'zida bu narsa takrorlanib kelyapti. Uydagi o'yinlarda ko'p kuchlik bo'lib himoyalansa, biz ba'zida shoshilayapmiz, ba'zi vaziyatlarni golga aylantira olmaymiz. O'sha uchun yigitlarga ko'p ta'kidlaymiz, raqibni rejasini buzish uchun biz gol kiritishimiz kerak. Lekin har doim aytamiz, shoshilmaslik. O'sha uchun shoshilgan uchun ba'zida braklar bo'ldi. To'pni oshirishda, oxirgi pasni berishda. Alibek Davronov, Zafar Murodov bilan
Ну, бу бизди қийинчилик туғдиряпти бу нарсалар. Бугун Игор Гоуинга ҳам яна имконият берилди жароҳатдан кейин. Яна жароҳат тўлиқ тикланмаган ўрини биз мажбуриятдан яна қилишган. Алибек биласизлар, Олимпиада ўйинларида кўп ўйнади, олмалар билан озгина янги жароҳат олди, ўша учун биз бугун унга дам берганмиз. Зафар Муратов бугун кеча машғулотга қатнашди, бугун Salbiyel ağırlığın için bu yan biz için yok atışı oldu bugün bu yan aldı. Uzara Zafer Murat bugün bu yan derece başta geldi. Bu süreki önce tüm başlarda satıp çıkıp gitkenden sonra makbu atan cümlede esneyen bizimle meclis bol. Tüm borçları bizde işte yok kurmadı bizimle başlarken. Bugün mesafta tüm borçları bizde kandı yok. Ne var böyle? Yigitlerge hazır rahmet ettim bugün bu için. Agar shu o'yin uchun kimdir yigitlar yonmadi yo xohlamadi desa, bu faqat futbolni bilmagan, tushunmagan odam aytishi mumkin. Uchinchi savolingizga javob bera oldim deb o'ylayman. Bugun shuncha vaziyat yaratdi, raqib shunchalik himoyalashishga biladi. Bundan boshqa nima qilish kerak? Raqib qanday agar ochilganda ozgina vaziyatlar undanda yengilroq bo'lishi mumkin. O'shuning uchun bugungi yigitlarimizga hozir yechinish xonasida ham aytdim, sizlar orqali ham aytaman. Bu uchun rahmat. Yigitlar xohladi, kurashdi oxirigacha. Vaziyatlar yaratdi. O'sha uchun yigitlar bugun yonmadi, xohlamadi deyish, menimcha noo'rin.